Yaqında mana Karimovlar oilasi, ya'ni oldingi prezidentning oilasida o'g'li, birinchi ayolidan, birinchi turmushdan bo'lgan o'g'li Pyotr Karimov va Tatyana Karimova o'rtasida fuqarolik sud ishi boshlandi va bu ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi, ko'pchilik e'tiborini tortdi. O'zi masala nimadan iborat edi? U yerda ko'radigan bo'lsak, sud majlisi jadvallari chiqqan. Hozirgi kunda jadval uz bor. Har bitta sudni bemalol qanaqa sudlar ketyapti, soat nechida bu bo'yicha bir platformalar yaratilgan. Yangi davrda bir mevalardan bittasi deyish mumkin. Ana shu joyda ko'zimiz tushib, shundan keyin bu narsa bir ma'lum ma'noda rezonans bo'lib ketdi. Endi bu yerda Pyotr Karimov da'vogar sifatida, Tatyana Karimova javobgar sifatida bo'lyapti. Da'vo predmeti, da'vo talabi vorislik masalasi. Endi vorislik bo'yicha keladigan bo'lsak, vorislik o'zi nima? Vorislik fuqarolik kodeksi bir eng asosiy manba. U yerda eng asosiy qoidalar, birlamchi qoidalar o'sha joyda belgilangan. Vorislikni masalan o'zimiz bilamiz, bu umuman tabiat qonunidan kelib chiqib qilinganda, bitta mulkka hech qachon bitta odam abadiy ega bo'la olmaydi. Har qanaqa odam baribir bir kun vafot etadi, o'lim haq. Va uning mulki keyingi merosxo'rlarga qoladi. Endi merosxo'rlarga qolishda vorislikda ikki xil yo'li bor. Vasiyat bilan va qonuniy vorislik. Vasiyat bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, bu endi tushunarli. Masalan, shaxs notarial tartibda vasiyatnoma rasmiylashtiradi, mulkini kimgadir qoldiradi yoki kimlargadir. Endi buni ham o'zining tartibi alohida belgilangan Fuqarolik kodeksida. Masalan, aytaylik, bir kishiga qoldirishi ham mumkin. Boshqa merosxo'rlarni izoh bermagan tarzda merosdan cheklashi ham mumkin. Uni izoh bermasdan men faqat shu o'g'limga qoldirdim yoki faqat shu qizimga yoki faqat shu odamga qoldirdim deyishi ham mumkin. Eng qizig'i umuman birorta farzandiga ham, qarindoshiga ham emas, yuridik shaxsga qoldirishi ham mumkin vasiyat bilan. Davlatga qoldirishi mumkin, o'zini o'zi boshqarish organlariga ham qoldirishi mumkin qonunda belgilangan. Vasiyatda bo'lmaydigan bo'lsa, bu holatda hali biz bilmaymiz. Bu sud ishini ichiga kirganimiz yo'q. Da'vo talablari qanaqa, da'vo ariza nimalardan iborat va o'zi nizo nimadan kelib chiqqanligini bilmaymiz. Balkim marhum prezident vasiyat qoldirgandir unga, ana shu masala bo'yicha kelishmovchilik kelib chiqqandir. Shuning uchun bu ishni masalan balkim sud qarori chiqqandan keyin e'lon qilinar, shundan keyin bilishimiz mumkin yoki sud, ochiq sud majlisi u yerga borib qanaqadir sud jarayonidan bilishi mumkin. Endi vasiyat bo'yicha holat bo'lmasa, aytaylik, shaxs vasiyat qoldirishga ulgurmadi. Ulgurmadi-da, keyin merosxo'rlar o'rtasida endi nizo demaylik, tushunmovchiliklar kelib chiqishni boshladi. Shunaqa paytda o'zaro hal qilinadi birinchi o'rinda. Agar o'zaro kelishilmasa, keyin sud tartibida hal qilinadi. Ya'ni ular ulushlar taqsimlanishi, o'zi kim merosxo'r bo'la oladi, merosxo'rmi, shunaqangi masalalari bor. Endi Fuqarolik kodeksini 1114 moddasi bor, umumiy birgalikdagi mulk masalasi bor. Bu yerda shunaqa holat bo'lishi mumkin. Misol uchun ayolda endi bu holatda masalan Tatyana Karimovani mulki bo'lgan oldindan, Islom Abdug'aniyevich Karimovni o'zida mulki bo'lmasa, lekin Tatyana Karimovani mulkini yarmi baribir Islom Karimovnikida. Unga bo'lgan meros huquqi bor. Farzandlarida. Misol uchun umumiy mulk Tatyana Karimova nomida turibdimi, Islom Karimovni nomida turibdimi, u oila kodeksi bo'yicha ikkalasidagi umumiy birgalikdagi mulk. Endi masalan, taraflardan qaysidir biri vafot etsa, u mulkda teng yarmiga bo'lgan huquq masalan, er vafot etsa, xotinda bor, xotin vafot etsa, erda bo'ladi. Endi buni bu bo'yicha vorislik belgilanadigan bo'lsa, umumiy mulk bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, aytaylik, hozir marhum prezidentni, marhum Karimovni 3 ta farzandi bor, biz bilgan endi. 2 ta qizi Pyotr Karimov 3 ta bo'ladigan bo'lsa, umumiy mulk deb topiladigan bo'lsa, uni 8 dan biri tegishi mumkin. 8 dan biri. 8 dan 5i masalan xotinni huquqi hisoblanadi, chunki yarmi 8 dan 4 shundoq ham umumiy mulk. Endi undan tashqari bo'lgan qismiga ham fuqarolik kodeksida yozilgan birinchi navbatdagi vorislik deydi. Birinchi navbatdagi vorislikka kimlar kiradi?
farzandlari, ota-onasi va masalan er-xotin. Ular ham qolganlar bilan teng huquqli ulushi bor. Masalan, farzandi 3 ta farzand bittadan oladigan bo'lsa, nimasi ayoli u ham bitta ulush bo'ladi, 4 ga bo'linadi. Ve şu sebeple hazır hisoblaydigan bo'lsangiz, mesela umumi mülkte bo'ladigan bo'lsa, 8'den bir kısmı berilishi mümkün. Endi merosxo'rlar kimler degan savol ham bo'lishi mümkün. Merosxo'rlar şu hazır birinci navbatdagi varislikda aytdik. Merosxo'rlar farzandlar ve hatta ki marhum vafot etgan paytda homila tarzida, homila shaklida bo'lgan farzand bo'ladigan bo'lsa, keyinchalik u tirik tug'iladigan bo'lsa, unda ham huquq bo'ladi. Fuqarolik kodeksida bu ham belgilangan. Endi meros degani, masalan, majburiy tarzda olasan shuni degan narsa yo'q. Meros ixtiyoriy tartibda olinadi. Misol uchun, meros qoldiriladigan bo'lsa, men uni olishim mumkin, xolasam voz kechishim ham mumkin. Masalan, voz kechishda ham shartli ravishda voz kechish degan narsalar yo'q. Voz kechish mi voz kechish? Lekin kimningdir foydasiga voz kechishi mumkin. Masalan, aytaylik, 3 ta farzand borda, bittasi uchalasiga teng qol meros bo'linyapti, bittasi aytishi mumkin, yo, menga kerak emas. Men olmayman. Masalan, akam Eshmat olsin. Yoki singlim Dilfuza olsin. Men mulkim ham shu olsin, deb turib, kimningdir foydasiga voz kechishi mumkin. Ve varislikda yana bitta holat bor, imtiyozli huquq degan narsa bor. Misol uchun ko'pchilik aytadi bizda xalq orasida, men oxirgi paytda qaradim. Senlar o'zlaringning ishlaring bilan yurishding. Asosan qaragan men bo'ldim, deyshatdi. Endi bunaqa masala qonunda ham belgilab ketilgan, lekin bu nariga boshqa merosxo'rlarni merosda huquqidan mahrum qiladi degani emas. Lekin oxirgi 3 yil ichida birga yashagan merosxo'r de imtiyozli huquq bo'ladi. Masalan, aytaylik, bitta mulk qolgan, uy qolgan, aytaylik, uni natura holida olish bor. Ya'ni natura holida degani, uyni o'zi kimgadir qoladi, boshqasiga pul shaklida berib qo'yadi, masalan. Aytaylik, bitta uyga 3 ta merosxo'r bo'lsa, uchalasiga teng masalan, bo'lish nazarda tutilmaydi, lekin huquq nuqtai nazardan uchalasiga beriladigan bo'lsa, o'sha oxirgi 3 yilda yashaganda imtiyozli huquq bo'ladi. O'sha uyni oladi, qolganlariga o'shani teng miqdorda pulini chiqarib berish mumkin pul shaklida. Endi masalan, uyni hech qachon 3 ga bo'lib qo'ya olmaydi-yu sud qarori bilan. Sudda ham bu narsa agar shunaqa talab qilinadigan bo'lsa, sud ham buni rad qiladi bunaqangi holat. Sudda unaqa vakolati yo'q uyni bo'lib beradigan. Endi bitta taraf bor. Otalikni belgilash degan narsa bor. Bizda masalan, xalq orasida noto'g'ri tushuncha borki, misol uchun endi bu holatga aloqasi yo'q o'zi aslida-yu, chunki u nikohdan bo'lgan farzandi. Nikohsiz farzandlar ham hattoki qolgan farzandlari bilan teng huquqli hisoblanadi. Endi otalikni belgilash deydi, hattoki nikohsiz tug'ilgani bilan ikkita yo'l bilan otalikni belgilash mumkin. Ixtiyoriy, ya'ni masalan, shaxs o'zi tan oldi, meni farzandim haqiqatda, metrikasiga ham yozdirdi. Fuqaro organlarida otasiligini aytdi. Ikkinchi yo'lida yo'q, tan olmayapti. Ona aytyapti, yo'q, seni farzanding bu, deyapti. Deb turib sudga beryapti. Sud orqali otalikni belgilash bor, ekspertiza qilinadi DNK bilan. DNK ekspertizasi natijasida ota deb belgilanadigan bo'lsa, otaligi kelib chiqadigan bo'lsa, bo'ldi, sud tomonidan o'sha farzandga hamma huquqlar beriladi. Qolgan farzandlar bilan bir xil. Endi masalan, Pyotr Karimov uni tarjimai holida qanaqa yozilgan, boshqa bilmadim, lekin hujjatlarda, masalan, fidyodagi hujjatlarida yoki umuman shunga o'xshash masalalarda o'g'li sifatida belgilanganmi? Ota o'g'il munosabat bormi? Tamom. U ham boshqa farzandlar qatori bir xil meros olish huquqi bor, boshqa o'zini huquqlari bor. Endi sud jarayoni paytida boshqa merosxo'rlarni ham chaqirish mumkin sud. Masalan, senlarning fikring qanaqa, senlarga ham bo'lib berilish kerak, boshqa qilinish kerak-ku. Ularni ham chaqirib fikr olinishi mumkin. Endi aytganimdek, ixtiyoriy voz kechib borishi ham mumkin yoki o'zaro kelishuv bilan, hali birinchi instansiyada turibdi-da ish. Kelishuv bilan tugatilishi ham mumkin, masalan, mediatsiya qilinishi ham mumkin. Oilaviy masalalarda ko'proq mediatsiya
foydali bo'ladi, chunki sudda qarori chiqqanidan keyin masalan bir tarafga talablar qanoatlantirib berilishi mumkin, lekin oila ertaga u sud tugagandan keyin ulushini olib ketganidan keyin ham oila u tarqalib ketishi mumkin, parokanda bo'lib ketishi mumkin-da. Lekin u yerdagi munosabatlar muhim, shuning uchun eng yaxshisi masalan mediatsiya deb aytamiz oila masalalarida. O'zaro kelishtirib, hamma til topishib, ertaga masalan bu nizo ketganidan keyin ham baribir o'rtadagi munosabatlar saqlab qolinishi kerak. Bu narsadan davlat ham ko'proq manfaatdor bo'lish kerak. Shu sababli sudlarda takror-takror aytishadi, kelishuvga kelinglar, mediatsiya qilinglar deb bir-ikki marta qoldirib ham beradi. Mana hozir bitta sud majlisi bo'lgan, uni biz ko'rganimiz yo'q. 12-iyunda bo'ldi menimcha, adashmasam. Endi hozir 26-iyunga belgilangan. Balkim birinchi sud majlisida sudya shuni aytib qoldirgan bo'lishi mumkin. Kelishuvga harakat qilib ko'ringlar deb. Endi bitta holat bor. Masalan, agar O'zbekistondagi sudda ko'rilayotgan bo'lsa, bu narsani bilish kerakki, menimcha mulklar O'zbekistondagi mulklar bo'yicha nizo ketyapti. Agar chet eldagi mulk bo'ladigan bo'lsa, masalan, ko'chmas mulk. Chet eldagi ko'chmas mulk bo'ladigan bo'lsa, u yerni sud tizimiga tegishli, sudlovga tegishli va nizo o'sha davlatda ko'rib chiqiladi. Endi hozir O'zbekistonda ko'rilayotgan bo'lsa, taxminim bo'yicha shu O'zbekistondagi mulklar. Chet elda bo'lgan mulklar ham bo'lishi mumkin, masalan, ko'chmas mulk emas, boshqacha mulklari, lekin O'zbekistondagi ro'yxatda turadigan. Ular bo'yicha ham O'zbekistonda ko'rib chiqilishi mumkin, lekin masalan, ko'chmas mulklar aynan o'sha qaysi davlatda ko'chmas mulk bo'lsa, o'sha davlatda sudlovga tegishli hisoblanadi. Bankka qo'yilgan pullar masalasida bizni sudlovimizga tegishli bo'lishi mumkin. Lekin aynan ko'chmas mulk masalasi bo'yicha aytishim mumkin, o'sha davlatni sud tizimiga tegishli. Ya'ni boshqa o'sha davlatda sudida ko'rib chiqiladi bu nizo.